Haykaltaroshga shunchaki marmar toshni bersangiz va undan chiroyli ayolni formasini ishlab chiqish kerak desangiz agar, u buni ustida uzoq o'tirib ishlaydi va shu marmar tosh formaga kelmagunigacha, undan chiroyli bir ayolni formasi chiqmaguniga qadar u to'xtamaydi. Shunchaki yarim chala qilib mana bori shu, boshqa qila olmayman demaydi. Ya'ni u o'tirib har tomonlama qarasangiz, bu tomonda ham, bu tomonda ham mukammal qilib bitta ayolning formasini chiqaza oladi. Va sizning qobiliyatingiz ham xuddi shunday. Ichingizdagi qobiliyatingizga agar siz xuddi shunday munosabatda bo'lsangiz, qobiliyatingizni har kuni charxlashga harakat qilsangiz, borim shu, bilishim shu, men bilimimni eng yuqori cho'qqisiga erishganman demasdan har kuni o'zingizni mana shu qobiliyatingizni yana ham qirralarini ochaversangiz agar, siz ham xuddi mana shu haykaltarosh kabi, haykaltaroshning chiroyli san'ati kabi o'zingizni qobiliyatingizni san'at darajasiga chiqaza olasiz.